Qadrdonlar, barchaga yaxshi kayfiyat. Akalarimiz mana bunday qilib, chiroyli qilib mikrofon qilib beryapti ekan. Arzon qilib beryapti ekan. Videoda oxirigacha ko'rsanglar, xudo xolasa nech puldan qilib beryapti, qanaqa fasonlardan foydalangan, shular haqida to'liq ma'lumot berishga harakat qilaman. Xudo xolasa mana birinchi ishni ko'rsatay, keyin narxlarni xudo xolasa aytamiz. Darvozaxonani ham chiroyli qilib xudo xolasa qilib berishibdi. O'zinglar ish yo'q deganlar bitta like bosib qo'yasizlar. Ko'rdingizlar, juda ham chiroyli chiqibdi. Old shapkalarni ham qilib beribdi. O'zinglar ko'ryapsizlar. Mana endi kelinglar, ko'p vaqt cho'zib o'tiribman. Nech puldan qilib beryapti akalarimiz, shular haqida to'liq ma'lumot beraman. Xizmatlari qaydan qaygacha. Aka, hormang, charchamayapsizmi? Bizmisiz? Aka, nech puldan qilib beryapsiz? Bu yerga oqqa mokri qilib fasonda ishlab berganmiz, oqqa mokri ranglardan foydalanib. Bu aynan rombilar qo'yib berdik, ikkita, mana ko'ryapsizlar. Bularimizni aksiya qilib bonus sifatida qo'yib berdik. 04 qalinlikda list ishlatdik. 04 qalinlikda. 04, 04da. Mokrilarimiz 0.35 da qilganmiz. Aksessuar ham 0.35. 0.35. Xizmatlaringiz qanaqa? Xizmatimiz vodiy bo'ylab. Bu 135 ming ichiga lesa, samares, usta haqqi, dastavka, hamma narsa shuning ichiga kiradi. Sizdan bir mahal abid. Abid ko'rsin. Nech pul summasi bo'ldi shunga? Nech puldan qilib berdingiz shuni? Buni 135 mingdan qilib berdik. 200 kvadrat list ishlatdik bu yerga. Shunda 27 million yozga yakunlab berdik. Buning ichiga endi panno отдельный hisoblanadi. Pagonometr ko'pchilik o'ylab qoladi, tunikafon rasxotiga qo'shilib ketadi deb o'ylab. Yo'q, tunikafonga emas. Bunimiz pagonometr. Orqasida shilifka, kranshten, usta haqqi bilan 70 ming so'mdan pagonometr qo'yiladi bu joylarimizga. Yana kimda qanday savollar bo'lsa, bemalol kommentariylarga yozishingiz mumkin. Xudo xolasa chiroq yakunlab beramiz. Sog' bo'ling.